yer osmonidan chiqib, yerdan ko'tarilib birinchi osmonga chiqdilar. U yerda bir darvozaga yo'liqdilar. Darvozani taqillatganda ichkaridan bir farishtaning ovozi eshitildi. Kim u dedi? Jabroil alayhissalom menman dedilar. Siz bilan kim bor dedilar? Men bilan Muhammad sallallohu alayhi vasallam bor dedilar. Shunda ichkarida turgan farishta Jabroil alayhissalomga qarab, "U kishiga payg'ambarlik yuborildimi? Xush kelibsiz, safo kelibsiz" dedilar. "Marhabo" deb eshikni ochdilar. Va Rasulimiz alayhissalotu vasallamni juda chiroylik tabassumla kutib oldilar. Va payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam birinchi osmonda Odam alayhissalomni ko'rdilar. Odam alayhissalom bilan so'rashib, salomlashganlardan keyin yana yuqoriga ko'tarildilar. İkinci osmonga chiqib bordilar. İkinci osmonda ham quyidagi savollar bo'ldi. Kim ekanligini va Rasulimiz alayhissalotu vasallamning kelganligini eshitib xursand bo'lib darvozalar ochildi. Farishtalar xursandchilik bilan kutib oldilar. İkinci osmonga chiqqanlarida Rasulimiz alayhissalotu vasallam İsa alayhissalom va Yahyo alayhissalomlarni ko'rdilar. Ular bilan salom alik qilib so'rashdilar. So'ng yana yuqoriga qarab ko'tarildilar. Aslida bu Miroj voqeasi azizlar bu alohida bir voqea. Miroj haqida o'zini gapirib beramiz desek juda gap ko'payib ketadi. Biz asli tarixni o'rganayotganimiz uchun bunga uzoq to'xtalishlikni loyiq deb topmadik. Miroj haqida inshaalloh sizlar bilan alohida bir suhbat qilamiz. Lekin bu Miroj voqeasi juda katta voqea. Rasulimiz alayhissalom Mirojga chiqqanlarda jannat, do'zaxni ko'rdilar. U yerda azoblanayotgan insonlarni turli-turli toifadagi kishilarni ko'rsatgan edi. Lekin biz bugun ularga emas, balki umumiy tarixiy voqealarni o'zini yoritishga harakat qilyapmiz. Rasulimiz alayhissalom 3-chi osmonga chiqqanlarda Yusuf alayhissalomni ko'rdilar. Xabaringiz borki, Yusuf alayhissalom dunyodagi eng go'zal zot edilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Yusuf alayhissalomni sifatlab shunday aytadilarki, Alloh dunyoda go'zallikni yaratgan bo'lsa, jamollikni yaratgan bo'lsa, yarami Yusuf alayhissalomda edi dedilar. Bir tasavvur qilib ko'ring. Ko'zingiz oldiga butun olamni keltiring. Dengizlar, tog'lar va boshqa sizni ko'zingizni quvnatadigan qancha-qancha mahluqotlar, qancha-qancha narsalar bo'lsin, jonivorlar bo'lsin, tabiatda qancha go'zalliklar bo'lsin, mana shu hamma go'zalliklar Yusuf alayhissalomdan keyingi yarimdagi go'zalliklar ekanda, go'zallikni ikkiga bo'lib, bittasini, bir qismini Yusuf alayhissalomga berib, ikkinchi qismini butun olamga bo'lib berilgan ekan. Endi tasavvur qilib qo'yaveringki, Yusuf alayhissalom qanchalik darajada go'zal zot, jamollik bo'lganliklarini. Mana shu zot bilan ham payg'ambarimiz alayhissalom ko'rishdilar, salom alik qildilar, so'ngra yuqoriga ko'tarildilar. 4-chi osmonga chiqqanlarda Idris alayhissalom bilan ko'rishdilar va bu yerda ham salom alik qilib yuqoriga ko'tarilib 5-chi osmonga chiqdilar. 5-chi osmonda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni yana o'sha pastdagilar kabi kutib oldilar. So'roq savol qilindi, salom aliklar va bu yerda Harun alayhissalomni ko'rdilar. So'ngra 6-chi osmonga ko'tarildilar. 6-chi osmonda Musa alayhissalom bilan ko'rishdilar. So'ngra Jabroil alayhissalom bilan birgalikda 7-chi osmonga ko'tarildilar. 7-chi osmonga chiqqanlarida u yerda bir baytni ko'rdilar. Baytga ulug' bir zot suyanib o'tirardilar. Rasulimiz alayhissalom, "Ya Jabroil, bu zot kim?" dedilar. "Bu sizning otangiz, sizning bobangiz Ibrohim Halilulloh bo'ladi" dedilar. Ibrohim alayhissalom o'sha joyda Baytul Ma'murga suyanib turardilar. Baytul Ma'mur bu hozir siz bilan biz tavof qilib, ziyorat qilib, yuzimizni o'sha tomonga qaratib namoz o'qiyotgan Baytulloh, Ka'batullohning eng yuqorisi, ayni uning tepasiga osmonga, 7-chi osmonga qo'yilgan bir bayt bo'lib, bu baytni Baytul Ma'mur deyarkanlar. Bu yerni farishtalar tavof qilib turar ekan. Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, ushbu baytni har kuni 70 ming farishta tavof qilib, yana tavof qilishlik uchun navbatga turadilar. Lekin ikkinchi marta tavof qilishlik qiyomatgacha navbat kelmas ekanlar. Mana shu joyda Ibrohim alayhissalomni ko'rdilar. So'ngra u yerdan ham bir oz yuqoriga qarab ko'tarildilar. Jabroil alayhissalom bilan birga chiqar ekan, mana shu joyga borganlarida u zoti bobarakot yuqoriga o'sha 7-chi osmonni bir chekasiga borganlardan keyin qarasalarki, Jabroil alayhissalomni o'zini qiyofasida ko'rib qoldilar. Ma'lum qilganlardek, Rasulimiz alayhissalotu vasallam Jabroil alayhissalomni ikki marta o'z qiyofasida ko'rganlar.
Bir marta Rasulimiz alayhissalotu vasallam ilk vahiy kelgan kunlarida ufqni to'sib turgan holatda ko'rgan bo'lsalar, ikkinchi holatida Rasulimiz alayhissalom mana shu yuqoriga chiqqanlarda, o'sha Sidratul Muntaho degan joyga yetganlarida ko'rdilar. Jabroil alayhissalom o'z qiyofasida turardilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam bu joyda Sidratul Muntaho degan bir daraxtga yetib bordilar. Unga kirishdan oldin Jabroil alayhissalom to'xtab qoldilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallamni oldilariga o'tkazdilar. Azizlar, Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan boshqa zotni oldiga o'tkazmaganlar. Alloh mana shunday zotga bizni ummat qilganligi uchun Allohga hamdlar bo'lsin. Jabroil alayhissalom o'tkazdilar va oyoqlariga yura olmaslikni aytdilar. Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, "Men shunda deydilar, qarasam Jabroil alayhissalom kuyib kul bo'lib uqalanib ketayotgan toshga o'xshab bo'lardi" dedi. Qaltiraganlaridan shunaqa bir hayajonlandilar, shunaqa bir qo'rqib ketdilar-da, "Endi bu yo'lga men yura olmayman" dedilar. Jabroil alayhissalom yura olishlikka qudrati yetmagan, kirishlikka ijozat bo'lmagan hududga Sarvari koinot Rasulimiz alayhissalom kirib bordilar. Uzot kirganlarda u yerda Sidratul Muntaho degan daraxtni ko'rdilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam bu daraxtni sifatlarini aytarkan aytadilarki, "Uni deydilar, uni sifatlashga men ojizman. Avval ko'rib turganlarda uni barglari xuddi filning quloqlariga o'xshagan, mevalari xuddi ko'zaga o'xshagan bir daraxt edi. Lekin shu payt Sidratul Muntahoga, ya'ni o'sha daraxtga Alloh haq azza va jallaning nuri tushdi azizlar. Shunda Alloh qaradiki, o'zining nurini tajallu qildi mana shu daraxtga qarab. Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytadiki, daraxtni oldilarida tillo tomchilariga o'xshagan kapalaklarni uchib yurganini ko'rdi. Endi Sidratul Muntahoga nur tushgandan keyingi holatni Rasulimiz alayhissalotu vasallam aytayaptilarki, mana shu holatda Sidratul Muntahoni men sifatlab berishlikka ojizman dedilar. Subhanalloh. Azizlar, Qur'onni sharhlab beruvchi dunyodagi eng ulug' fasohatga ega bo'lgan, ulug' notiq bo'lgan, ilmu ma'rifatning eng yuqori cho'qqisining egasi bo'lgan zot Rasulimiz alayhissalotu vasallam Allohning nuri tushgandagi fayzi barakotga aylangan daraxtni aytib berishlikka til ojiz deb turibdilar. Bu Allohning nuri azizlar. Allohning nuri. Lekin Allohning o'zini ko'rishlik qanchalik bo'larkan? Siz bilan biz osiy bandalar agar jannatga loyiq bo'lib, Alloh nasib qilib jannatga kirsak, mana shu zot Allohni ko'rishlik baxtiga musharraf bo'lamiz. So'rardimki Allohdan, "Allohim, seni gunohkor ko'zlarimiz bilan ko'rmaslikka, behayo narsalarga qaragan ko'zimiz bilan ko'rmaslikka, balki ilmu ma'rifat, yaxshilik, ma'rifatli narsalarni ko'rgan ko'zlarimiz ila ko'rmoqlikka nasib qilding. Ko'zimizni faqat yaxshiliklarga burging" deb Allohdan so'ragan bo'lardi. Sizlar bevosita, tarjimonsiz, hech kimsiz Alloh bilan Rasulimizga